21 may kuni Toshkent viloyatining Parkent tumanida uy joyga muhtoj oilalar uchun qurilayotgan 7 xonadon o'z egalariga topshirildi. Mazkur loyiha Himmat xayriya fondi, O'zbek neft-gaz aksionerlik jamiyati hamda Parkent tuman hokimligi hamkorligida amalga oshirilmoqda. Ijtimoiy himoyaga muhtoj 7 oilaga barcha jihozlar bilan ta'minlangan yangi uylarning kalitlari topshirildi. O'zbek neft-gaz raisining tashabbusi bilan O'zbek neft-gaz tizimida ehtiyojmand oilalarga yordam berish tizimli ravishda yo'lga qo'yilgan. Mana bugun Parkent tumanidagi 7 ta hovlini homiylar yordamida ko'pchilik bilan bo'lgan bu uylarni qurilishiga topshirdik. 7 ta oilani 2,5 sotixdan 4 ta xonali uyga berildi. Bunday xayriya aksiyalarida yana ishtirok etamiz va ularni nafaqat uy topshir, balki ularni ish bilan ta'minlashni ham reja qilganmiz, ularni salohiyatidan kelib chiqqan holda. Misol uchun bizni Yunji Petr korxonamizni respublika bo'yicha 70 dan ortiq oyoq ishlarimiz bor. Ularga taklif qilamiz albatta ishga va bundan keyin bunaqa xayriya ishlari davom ettiramiz. Yigirma ikkinchi dekabrda mana shu joyga tosh qo'ygan edik 7 ta xonadonga. Mana 5 oy davomida mana shu O'zbekistonimizda har tarafidan va mana shu tashkilotlar tarafidan bizlarga katta-katta yordam bo'lib, shundan mana shu xalqimizga minnatdorchilik bo'lib, Xudo xolisi bugun 7 ta xonadonni 7 ta boquvchisini yo'qotgan miskin oilalarga topshiramiz. Keyingi bosqichimizda biz yetim boquvchisini yo'qotgan oilalarga ilm yo'liga o'quv markazlari mana shu davlat institutlariga kirishga tayyorlab, o'shalarning kontraktlari bilan shug'ullanib, o'shalarga yordam berishga Xudo xolisa bel bog'laganmiz. Hududiy homiylar, tashabbuskor tadbirkorlar qolaversa, mana O'zbekneftgaz rahbariyatiyu mahalliy hokimiyat va 4 ta sektor rahbarlarini shu qo'shgan hissasi zamirida yoki bo'lmasa mehnatini mahsuli sifatida shu ko'rib turibsizlar. Asosan shu boquvchisini yo'qotganlar, chin yetimlar, shu ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan va uy joyga muhtoj bo'lgan fuqarolar tanlab olingan. Shu uy joylarni qurilishida tashabbus ko'rsatgan mahalliy fuqarolarimizga, tadbirkorlarimizga, O'zbekneftgaz rahbariyatiga o'z minnatdorchiligimni sektor rahbari sifatida bildiraman. O'zbek xalqi farzandi o'ylaymanki, hech qaysi bir boshpanasiz qolishini yoki bo'lmasa bir muhtoj bo'lishini oldini olish maqsadida baholi qudrat qo'limizdan kelgan barcha imkoniyatlarimizdan foydalangan holda shu yordamimizni ayamaymiz. Turmush o'rtog'im vafot etgan. 6 yil bo'ladi. 4 ta farzandim bor. Katta o'g'lim 19 da, katta qizim 16 da, 14 yoshda, 11 yoshda. Xursandchiligimga cheki yo'q. Buni nima deb tushuntirishimni ham bilmayman. Biz Parkent tumani Chatqo'l qishlog'ida yashardik. Katta bog'da atroflar o'ralmagan edi. Kamtar bo'lsa ham, kichkina bo'lsa ham shu atroflari o'ralgan, bejirim bo'lsa ham, sharoitlari bor bo'lsa deb orzu qilardim. Biz o'ylagandan ham a'lo bo'pti, rahmat.